Bobo'nun prezidentimizi etraflar bilen tabiqliyman. Men avvalo shuni aytmoqchimanki, o'z faoliyatimiz bilan xalqimiz salomatligiga qo'shayotgan ozgina hissamiz sabab davlatimiz rahbarining shunday ishonchiga loyiq ko'rilganimizdan to'g'risi cheksiz mamnunmiz. Hozir juda ham hayajondaman. Bu yuksak mukofot bir men uchun emas, balki butun jamoamizning mana shu pandemiya davridagi tinimsiz mehnati uchun deb o'ylayman. Hurmatli muhtaram prezidentimiz, tumanimiz rahbariyatiga ham alohida minnatdorchiligimni bildiraman. Kelgusida aholimiz salomatligi yo'lida ishlarida yanada faol bo'lishga ishontiraman. Hech qaysi mamlakatda o'z vazifasi uchun bunday mukofotlar e'tirof etilmagan. Shu sababdan muhtaram prezidentimizga o'z minnatdorchiligimni bildiraman.